Hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar, hormonlar. Bugun 10 may 2026 yil, Xorazm mashina bozorindamiz. Biri-biridan zo'r mashinalarni tushirishga harakat etamiz. Iloji bo'lsa Cobalt, Gentra, Nexia 3, Lacetti mashinalar ko'p so'ralgan bizadan. Iloji boricha egadan tushirishga harakat etamiz. Maksimal like bosib, kuzatib boraverasizlar. Biz ham mashinalarni tushirishni boshlaymiz desa. Xo'p. Mashinalarni ochib taratib qo'yib, egasi bormi ekan bularni? 45 ming yurib turibdi ekan. Egasi bormi bularni? Ochib ochib ketibmi aka ya? Egasi boridan tushirib ketaveramiz. Egalari endi keladi o'xshaydi. Shef, assalomu alaykum. Qistam aka, Gentra. Egasi bormi buni? Egalari yo'q ekan. Cobalt sistemmi? Nechanchi yil ekan? Yılı mı? Ha. 23. 23 ang. Probegi necha turibdi? 43. 43 ming. Krasiya bormi? Yok. Haqiqiy egasi qang? Hakiki egasi. Necha zaman aytibsiz? 135. 135 metan bormi? Bak pakalini. Krasiyasi probegi necha opa qang? 100 100 faiz. 100%. Test yetaradi, kilometr hisobini beradi. 100 faiz. Tamom. Telefon nomer 91'lik 91 426 426 79 81. 81. Necha ko'ryapti baqa? Tavuklar nalichi. Nalichi. Generalniy berib berasizmi? Yo'q. Naqd pulga kelsa Bere veremem. Hisob. Naqd pulga kelsa necha berasiz? İşte 30'dan size veremem. 130 dan berasiz. Tamom. Hisob. Rahmat, savdo bersin. Davom etamiz. Istamagan shef? Ha, ichida egasi bor ekan. Cho'qol suyat, Cobalt surorlar uchun. Yaxshilik, assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan aka? 22. 72 ming probeg yurib turibdi. 2022 yil Cho'qol suyat Cobalt avtomat mashinamiz. Mashinani monitorlari bor. Metan bormi aka? Metan bor. Uchinchi поколение. O'tiring, o'tiring. Uchinchi поколение metan gazlar bor ekan. Krasenskiy aka? Ha? Krasenskiy Краска родной. 22 yil. Krasenskiy родной, ang. Krasenskiy probegga javob 100%. Ava, Haqiqiy egasi axir. ava. Narxi necha so'm? 120 kelishadi. 120. Kelishadi. Takaladon nasi naqd bilan kelsa necha bo'ladi? Kelaversan, beraman. 115 ga berasiz pulni. Tamom, telefon nomer 94 94 316 316 66 66. 66 66. Necha ko'ryapti baqa? Hı? Necha ko'ryapti ba? Variant. Variant yo'q, pul. Pul kerak. Generalni berasizmi? Generalni berasizmi? Ava, beraverman. Generalni berasiz. Krasiyasi probegini tekshirtiringlar, keyin notariusda pulni beraverasizlar. 22 axir shunday. 22 yil. Haqiqiy egadan yaxshi savdosi bersin. Boom Sweet Nexia 3 mashina bu. Nexia 3 eski bozor отдельный bor, bilaman. Nexia 3 ni egasi bormi ekan? Egasi yo'qmi buni? Egasi yo'q ekan. Egasi bor mashinalarni tushirib ketaveramiz bir yandan. Like bosib ko'raverasizlar. Yaxshilik, assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan aka? 22. 22 yil avtomat. 104 ming probeg yurib turibdi. Xo'p. Metan deydi? Metan bormi? Propan. Propanmi? Propan bor ekan. Ha. Chexollari, poliklari bor. Mashina avtomat korobka. Yumshoq balonlar ham bor. Propan Krasenskiy aka? Родной. Родной, ang. Krasenskiy probegi 100% javob. Tekshirib bo'ladi, qalayini olib borib. Egasi axir. Narxi necha so'm aka? 120 aytib o'tiribdi, kelishib beradi u. 120 aytib turibdi, ang. Yil necha dedingiz shunda? 22. 22 120, ang. 15 deganda kelishib beradi. 115 ga ketadi, ang. Tamom, telefon nomer 91dan 91 264 264 70 77. 70 77. Variant bormi ekan bunda? Generalni necha bo'ladi ekan? U ham akam uydagilardan aytashadi. Ha, generalni beradi shunday. Tamom. Yaxshi savdoni bersin. 22 yil Cobalt so'rab bergan bratlar savdoni 115 million deb turibdi. Avtomat korobka mashina. Probeg 100 mingdan o'tgan. 12 so'rab bergan bratlar tayyor turinglar. Yaxshilik, assalomu alaykum. Sizdan ekan aka? Nechanchi yil ekan? 24. 24. 16 ming yurib turibdi, ang. Tek pasport 23, kuz 24. Metan bormi? Yo'q, benzin. Nechanchi pozitsiya bor? 3. Uchinchi pozitsiya. Mexanika korobka 12 so'raganlar uchun. Podogrev bor ekan mashinada. Ikkisidan podogrev sidini qizadi. Xo'p, mashina benzinda. Krasin yog'i? Yo'q. Krasin пробег ga javob. Haqiqiy egasi axir. Chexollari, pulaklar tayyor. Xo'p, bahasi so'maga 130, ang. Naqd puldan kelsa necha bo'ladi? Плюс-минус 25 ga berasiz. Necha ko'ryapti? Generalni berib bilasizmi? Krasin пробег ni tekshirtirib, keyin notarius pulini beradi. Telefon nomer 94 94 315 315 36 00. Yaxshi aka, savdoni bersin. 12 so'rab bilgan брат lar, 3 pozitsiya mashinamiz kraskasi пробег tekshirtilgan, keyin notariusda pulni beringlar. Emchak qo'llari bor, 16 ming пробег yurib turibdi. Mashina benzinda. Xo'p, davom etamiz. Cobalt nesi bor mashina? 68 ming пробег yurib turibdi ekan mashina. Avtomat bir. Egasi ekan aka? Nechanchi yil ekan aka? 22. 22 yil ang. Metan gazları bor. 22 yil. Hisob. Tanirab ruxsatnomasi bor. Yozda haz beradi lekin. Polisi bor. 68 ming пробег yurib turibdi. 3 поколение metan gaz bor. Video registrator ham bor ekan mashinada. Rossiya shishib. Rossiya пробег ga javob. Tekshirib boradi. Bahasi so'm Bahasi bitchaga 120. 120 o'lik ayrang. Ha. Necha ko'ryapti? Variant bor ki, kredit ham etib beramiz, farqi yo'q. Yetmay turib berasizmi? Ha, General ne? bo'ladi. Hisob telefon nomer 97 97 510 510 02 05. 02 05. Sırada avtomat korrupsiya qilib tabriklayman banglar. 120 million so'mdan xudo xohlasa ham naqd bilan kelsangizlar kelishtirib beradi yana. Yaxshi savdo bersin. Davom etamiz. Satildimi ya bu şey? Yo'q, sotilmadi. Assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? 2025 MCM. 25 MCM. 12 ming yuribdi. Поколение. 12 ming пробег yurib turibdi. Bakana metan gazlar qo'yilgan. Kraska toza. Egasi qang? Заводской balonlarda. Заводской balonda 12 ming пробег yurib turibdi. Monitori bor. Подогрев сиденье bor, сиденье si qizadi. Kredit partiya hammasidan bor. 155 aytib tursang, Kelishamiz. Naqd pul bilan kelsa. Naqd Pul pul bilan kelsa 150 ga qilib beramiz. 50 ketami? Naqd pul bilan kelaversin. Tamam. Gaplashamiz. Hisob telefon nomer 88 88 601 601 999. 69 99 variant hammasidan bormi? Variant General. hammasidan bor, ava. Berasiz axir. Beriladi. Hisob savdo bersin ag'a. Tayyor MCM Cobalt bilgan брат lar uchun bosib beringlar. Haqiqiy 12 ming пробег yurib turibdi. Поколение metan gazlari bor, kraskasi, пробег i 100% toza dedi. Tekshirtinglar, keyin notariusda pulni beringlar. Запасы bolalar ham joyida turibdi yana. 150 million so'm bo'lsa xudo xohlasa beraman dedi ag'a. Tex pasport 25, kuzov 26. Xo'p, assalomu alaykum. Nechanchi yil ag'a? 19 yil avtomat. Yumshoq balonlari bor. Ta'mirot ruxsatnomasi bormi? Bor. Yaxshi, assalomu alaykum. 130 ming yurganmi? 130 ming yurgan подогрев сиденье bor, сиденье si qizadi. Поколение metan gazlar ham bor. Video registrator ham bor mashinada. Kraskasi ag'a? 30% kraskasi bor, lyuki bor mashina остальной. 30% kraskasi bor. Shundan bir qadar tekshirtinglar. Kraskasini, пробег ini tekshirtinglar, keyin notariusga pulni beraverasizlar. Bahasi so'm ag'a? 100 million ang. Плюс минус 95 90. Telefon nomer 99 701 56 66. Necha variant bor? Generaldan berasizmi? Adotra bo'ladi. Sira jenta so'rab брат lar yaringlar. Xudo xohlasa naqd pul bilan kelsangizlar ko'ngildagi bahoda beradi. Hisob yaxshi savdo bersin. Yana joydan davom etamiz. Nexia so'rab брат lar tayyor bir like bosib qo'shadan chiqmasin. Nexia 3 egasi bormi aka? Sizdanmi shep? Nechanchi yil aka? 20 yil avtomat ko'ribdi. 69 500 пробег avtomat. 3 поколение metan gazlari bor. Xo'p, kraska shep? 100% родной. 100% родной dedi ag'am. Hamma oqay tamom shundan o'zlari uchun bir qadar tekshirtinglar, keyin notariusga pulni berasiz. Shunda yaxshi bo'ladi. Xo'p, bahosi? Bahasi 105 dan qaytib beramiz. 105 dan qaytib berasizsan. 20 yil 69,5 ming пробег yurib turibdi. Naqd pul bilan kelsa 800 mingga ketami? Kelaversin, kelishamiz. Tamom. Avtomat korrupsiya Nexia so'rab bilgan брат lar bir like bosinglar, yoddan chiqmasin. Necha ko'radi og'a bunda? Bundan shu barter Yetmay turib berish ikkilamchi yetmagandan bir turib beramiz. 5-10 million yetmasa bir oydan turib beramiz. Hisob. Generalni berasiz axir. Generalni beriladi. Telefon nomer 88 88 601 601 69 99. 69 99 avtomat korrupsiya Nexia 3 chiqarib bratda. Xudo xohlasa ham 100 million beradi naqd bilan kelsangizlar, so'ralashib olsangizlar bo'ladi. Mashina tayyor, olib minish kerak bo'lgani. Shundan krassiyasi пробег i родной deb tekshirsanglar, keyin notariusga pulni berasizlar, o'zlaringiz uchun yaxshi bo'ladi. Yaxshi savdo bersin. Davom etamiz. Nexia 3 chiqarib bratlar. Bir like bosib ko'ringlar. Yoshulli, assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan? Nechanchi yil ekan mashina? Kerakmi? Hisob yaxshi, davom etamiz. Bratim reklamaga tushishni xohlamadi. Davom etamiz, tushadi ulardan. Bu mashinalarni egalari ana shunaqa ketibmi aka ya? Qo'yib joydan egallab. Mashina egasi yo'q. Egasi boridan tushirib ketaveramiz. Qo'ldan kelgancha like bosib ko'rish yerdan chiqmasin. Xo'p. JK2 Cobalt mashinamiz. Yoshulli, assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan og'a? 21. Yil. Mexanika. 60 ming kilometr yurib turibdi. Polisi va metan ishi og'a? Metan bormi? Поколение mi, простой mi? Uchinchi поколение metan gazi bor shunday. Xo'p, krassiyasi nechi kunda og'a? Родной ang. Krassiyasi пробег tekshirdim ularda. Egasi. Necha davom turibsiz og'a? 120. 21 yilda deysizmi? Подогрев bormi? Подогрев bor ekan. Xo'p. Naqd bilan kelsa necha berasiz ishlar? Плюс minus 115. Ketdi. Telefon nomer 91 912 08 52. Necha ko'rasiz bog'a? Kredit. Generalniy. Yetmayna turib berish. Generalni berasang, hisob yaxshi xabar bersin. JK2 Cobalt so'ragan bratlar 2021 yilda ishlab chiqarilgan, 60 ming пробег yurib turibdi. 120 million so'm aytib turibdi ag'am. Naqd bilan kelsangizlar so'rashib olsangizlar bo'ladi ustunda. Xo'p. Sokol Svet Gold mashinamiz reklamasi boshlaymiz. Yoshulli, assalomu alaykum. O'tiraylik bemalol. Nechanchi yil ekan ag'a? 21 ang. Avtomat. Temir yo'l avtomati bormi? 194 ming пробег yurib turibdi. Rullari bor. Deflekteri qo'yilgan. Afishkalar tikilgan. Chexol polik bor. Krassiyasi shif. Kurashga meyda chuyda bor yuzunda. Meyda chuyda bor. Ha, krassiyasi boshqa пробег ga javob og'ang. Ava, hamma Tekshirib bo'laveradi. Hisob necha so'm bahasi og'a? Bo'ljakini aytaymi yo? Takalasini aytavering. 100 bo'lsa berajak. 100 ga berasizsan. Shundan xayr pulga aytib berasizsan. Ava, endi Ava, 100 milliondan xayr pulga aytib beraman. 21 yil ekan. Necha berasiz bog'a? Любой variant. Generalni berasiz. Yetmay turib berish necha ko'radi? Yo'q. O'zi shu zarurlikdan chiqadi. Zarurlikdan chiqadi. Tamom. Telefon nomer 95 95 110 110 30 06. 30 06. Hisob yaxshi savdo bersin. 100 million so'm 2021 yilda ishlab chiqarilgan Choco Sweet Cobalt mashinamiz. Bolalar o'ziniki, disklar millat ichana. Yoshulli istamashanmi? Assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan? 21 yil mexanika korobcha. Yumshoq balonlari bor ekan mashina. Mexanika Cobaltni ishqibozlari ko'p bilaman. 70 ming пробег yurib turibdi. 3 поколение metan gazlari bor, polish ham bor mashina. Krasivami shep bunda? Krassiyasi пробег i javob. Necha so'm aytib turibsiz ag'am? 120. 120 million, 121 yil ahang. Necha ko'rasiz bag'am bunda? Necha ko'ryapti bu? Kredit, naqd, barter. Barter ham bor. Yetmay turib berish necha ko'radi? Yo'q, mana. Naqd bilan kelsa necha beramiz? Плюс minus 112, 113. Yo'q, 18 o'rsatadi. 18 deb aytaylik. Tamom, telefon nomer 93 93 469 469 95 35. 95 35. Naqd pul bilan kelsangizlar, xudo xohlasa ag'am yana ustida sudalashib olsangizlar bo'ladi. 2021 yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka Cobalt mashinamiz. Xo'p, bormisizlarmi shep? GK2 Nexus bilan братlar tayyorlangan avtomat korobka mashinamiz, diskalari bor o'zini GK2 rangdagi Nexus mashinamiz. Xo'p. Mashinani chexollari, proglari tayyor. 139 ming yurgan, 3-pokoleniya metan gazlari bor. Yana olsun aytayım. Krasiya bormi bunda shep? Nechanchi yil bu? 20-yil. 20-yil avtomat korobka qachon shep? Hozir boraman. 20-yil avtomat krasiya yo'q ekan. Shu yerda bir vakuumlik joyi bor ekan. Vakuumlik joyi bor ekan shu yerda. Avtomat korobka ravon. Xo'p. Bahasi tomosha 93 ang 93 dan kelishib beraman dedi. Nexus so'ragan братlar avtomat korobkasidan telefon nomer aytib bering shep. Telefon nomeri shu nomermi og'a? Yaqin nomering. Aytib berasizmi bir qadar? 93 469 95 35. 95 35. Naq pulga savdolashib olib qo'ydik buni. Ava, yaxshi bilamiz. Hisob savdo bersa ag'a, generalni berasiz. Savdo bersa ag'a, tamom. Generalni beraman dedi ag'am. Avtomat korobka Nexus so'ragan братlar, vakuumlik joyi bor ekan, paspanglar. Bir qator Yoshlar assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan ag'a? 2011-yil. Mashina yumshoq balonlari tayyor. 3-chi pozitsiyami bu? 2mi? Ha, zakaz bilan keling. Lyukli variantidan. Xo'p, 2011-yil. Пробег nechami shep? 91 ming пробег yurib turibdi. 3-chi metan gazi bor, video registratori bor. Mashinani lyuki bor. Xo'p. Krasiya nechta shunda shep? Ish kalenda krasiya. Kalenda krasiya bor. Mashina krasiyasining пробег ga javob. Tekshirib, keyin krasiya pulni beradi. Tamom, bahasi Bahasi 75. 75 ang 2011-yil. Плюс necha beramiz? Bir 2 so'm qaytib beramiz. Narx bo'lsa, xudo xohlasa ham 70 million so'm olib beraman dedi. Krasiyasi пробег ni tekshirtinglar, keyin to'g'risida pulni beringlar. Necha bo'ladi bag'a? Shu narx bo'lsa beramiz. Narx generalni? Generalni beramiz. Generalni berasiz. Mamma o'ynaq dokumentda. 2011-yil Lacetti so'ragan братlar, yaringlar lyukli variantidan xudo xohlasa ham 70 million so'mdan xayr puli qaytib beraman dedi. So'ralashib asoslar bo'ladi. Yaxshi ag'a, savdo bersin. Xo'p, biz go'zallik bir liniya davom etamiz. Mana qarab. Bir like bosib turishdan chiqmadim братlar. Lacetti so'ragan братlar uchun. Yaxshilar, assalomu alaykum. Nechanchi yil ag'a? 2009-yil. Birinchi pozitsiyami bu? Ikkinchi pozitsiya. Sakat iskalari bor. Пробег necha ekan ag'a? 162 ming yurib turibdi. Rullari bor mashinani. Chexol polik bor. 4-chi metan gazlari bor. Krasiya ship. Zanglar ishlangan. Lishni udar pudar. Tekshirib birodar xalayin olib borib. Egasi saxir. Bahasi so'm. 55. Kam bormi? Kelishasiz. Плюс minus necha? 50. Telefon nomer? 93 860 99 59. 99 59 necha berasiz bag'a? Kelishamiz unda. Generalni? Berlarda o'zim molim. Barter Barter bor. yetmay deb berish. Yo'q, beramiz. Tamom, hisob savdo bersa ag'a. 50 million so'm bo'lsa, xudo xohlasa ham beraman dedi. 2009-yil. Yaxshi ag'a, savdo bersin. Yaxshilik, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, qarmang? Nechanchi yil ag'a? Yılı 23. 23-yil. 43 ming. Avtomat korobka. 43 ming пробег turibdi. Monitori bor. Polisi bor. Metan nechi ag'a? Hı? Metan nechi? Metan yok. Benzindami? Hisob. Egasi qaq ekan. Nechadan bahasi? 125. 125 ang. Krasiz пробег yo'qmi? Kraskes pitno bor. Petno bor. Naqd pul bilan kelsa beramiz sizda плюс minus 115. 115. 15 desa berasizmi? Telefon nomeri? 20'lik 20lik 022 022 03 12. 03 12. Generalni berasizmi? Beraman. Barter Ne oldu barter? Mashina. Cobalt Gentra endi. Pul kerak ekan. Ha, Yetmay turib berish nechi bo'ladi? Durib berib pulimdan. Pul kerak ekan. Hisob yaxshi savdo bersin. Avtomat korobka Cobalt so'rab bo'lganlar uchun xudo xohlasa ag'am 115 million so'mdan oshsa beraman dedi. Bir like bosib qo'yinglar. Haqiqiy egalardan tushirib turibmiz. Yana Midnight bo'lgan farasidan. Yaxshilar, assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan ag'a? 19 bu. 19-yil mexanika korobka. Mexanika. Подогрев bormi? Подогрев bor ekan, monitori bor, videoregistrator bor. 117 ming kilometr yurib turibdi. Radarni qo'shib beraman deysizmi? Обшивка lari tikilgan 19-yil 117 ming yurgan. Krasen ship Родной. Родной. Пробег i ham javob. Emas, Egasi qay? Tekshirib oladi, qarang qo'yib. Narxi necha so'm? Narxi 102 aytdikmi? 102. Плюс минус O, gelish. 95. Tamam, telefon nomeri. 99 99 964 964 78 78. 78 78. Balonlar ham yaxshi bir qator aylantirib ko'rsatib. Xo'p, narsani farasini sikkiga xalaqit bermaymi qaraytirgan? Yo'q. Просто orqasidan shunday ukam tuzatib qo'yibdi. Normal beraman haqida. Yo'q. Genelni berasiz axir. Vallahi. Hisob yaxshi savdo bersa. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mashinamiz 102 million so'm turibdi. Плюс минус biza 95 millionlar savdolashib qo'ydik. Naqd pul bergazingizda savdolashib olaverasiz so'zini yana. Yaxshilik, assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? O'tiring, o'tiring. 21. 21-yil GK2 mexanika korobka mashinamiz. Чехол полик bor, 60 ming пробег yurib turibdi. Metan qaramani shep? Metan yo'qmi? Metani bor, 4-chi programma metan qadar bay. Krasyas shag'a. Krasyas toza, egasi taxir. 100% tekshirtirib oladi qalaynoq bor. Ha. Emshak bolalar ham bor ekan mashinada. Xo'p. Narxi necha so'm shep? 128. 128 ang. Beramiz. Naqd pul bilan kelsa. Плюс минус 120. 1-2 so'm qaytib beramiz. Tamam, telefon nomeri 93 93 208 208 68 66. 68 66 ang. Tamam. Necha ko'natasiz bor? Kelaversin sizlar. Genelni berasizmi? Beramiz. Barter? Aferin. Yetmana turib berish. Yo'q. Pul zarur. Hisob. Yaxshi savdo bersin. 21-yil GK2 Cobalt bo'lgan брат lar yeringlar sirasi 60 ming пробег yurib turibdi. Поколение metan gazlari bor. Чехол bo'lib tayyor, полностью egadan olib berishga tayyor. Generalni beraman dedi ag'am. Egasizlarmi? Nechanchi yil ekan? 2015. 15-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti Gentra. Metani bor ekan, xo'p. Yumshoq bolalar bor, lyuki bor mashina. Обшивка lar tikilgan, rullar qo'yilgan, 4-programma metan gazlari bor. Пробег necha buni? 171 ming. 171 ming пробег yurib turibdi 2015-yil. Kraska bormi? Arka kremda var. Arka krildami, ha? Песочный farlar ham qo'yilgan mashina. Shu yerda krildami, ha? Boshqa удар pudar bormi yana? Tekshirib oladi axir. Necha so'm bahasi? 80 milyon. 80 million, ha? Плюс минус necha berasiz? 75 biter. 75 o'lib qolgan yerim. Ha. Necha ko'rant bor? Necha ko'rant bor? Generalniy, Hava. barter, Hava. yetmay turib berish. Hava. Tamam, savdoni bersin. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mashinamiz 75 million so'm bo'lsa beraman dedi egasi. Telefon nomer 99. 99 561. 561 4107. 4107. Sразу shunday arzon narxda Gentra qilgan брат lar kelinglar. Bir like bosishdan chiqmasin. Buni esbom. Bularni egalari yo'q ekan. Xo'p, egasi bor, undan tushiramiz. Istamagan shep. Tamom. Davom etamiz. Istamagan shu. Nechanchi yil ekan? Bu 18, kuzov 19. 2018-yil 15lik diski bolalarga qo'yilgan. 18 dedingiz, ang? Dokument 18, kuzov 19 bo'ladi ekan. 40 ming yurt turibdi buni. 41 ming пробег yurib turibdi. 3-поколение metan gazlari bor. Krasen ship? Kraska yo'q. Kraska yo'q, ang. Tekshirtirib, keyin notariusdan pul beradi. 100% garantiya. Narxi necha so'm? Narxini 90 aytamiz, qaytib beramiz. 90 aytasiz, plyus minus 82, 83. Ketamiz. Yo'q, ularga beramiz. 85 narsa berasiz. O, 85 narsa beramiz. Telefon nomeri 99 99 340 50 50. 50 50. Necha kun baqa? Variant shu naqd bo'lsa demayapsiz. Generalni Generali beriladi. yetmay turib berish. Bir hafta dag'i berib berdilar. Barter necha bo'ladi? Barter yo'q. Barter yo'q, ang. Naqd pul. Generalni beraman dag'am Nexia 3 mexanika korobkasidan so'rab bilgan bratlar yeringlar. Bir like bosishdan chiqmasin. Bu Cobalt sistemi shunda. Necha yil bu shunda? 20. 20 yil mexanika korobka. Xo'p, yumshoq bolalar bu mashina. 20 yil. 107 ming probeg yurib turibdi. Poligi bor, 3-поколение metan gazi bor. Umuman yo'q, ang. Kraskasi probegini tekshirtirib, keyin notariusga pulni beradi. 4 balonun paketi. Ha. Pul necha so'm mashib? Pul necha so'm mashib? Pulni 110 deb turibman. 110 million tursan 2020 yil. 20. Takiz naqd bilan ketsa 100 ga ketami? Hı? 100 ga ketami shitir? Yo'q, unga so'rab bermadik. Necha berasiz? 100 narsa berasiz. Ha. Telefon nomer 99 99 340 50. 340 50 50 variantingiz? Naq. Naq. Generalniy Beriladi. Hisob savdo barsaga. 2020 yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka Cobalt so'rab bilgan bratlar. Bir like bosishdan chiqmasin. Xo'p, davom etamiz. Necha yil bag'a? Bom berma. 2020 yilda ishlab chiqarilgan ekan bom. Yumshoq bolalar bor mashina. Chexol poliklari bor, 78 ming probeg yurib turibdi. 3-поколение metan gazlari bor. Video registrator ham bor ekan mashinada. Kraska ship. Kraskasi probegini aytganimni tekshirtirib, keyin olaveradi. Xo'p, bahosi tomosha. Bu 115 20 yil 78 ming yurib turibdi. Avshopkalar o'zgargan. 115 deding. Naqd pul bilan kelsa necha berasiz ishda? 110 bo'lsa beramiz. 110 berasiz. Ha. Yana naqd pul bilan kelsa savdolashib olib bilan Yerdan mashin. Xayr pul qaytib beramiz shundan. Generalni berasiz. Ha. Tamom, telefon nomer 99 99 626 626 80 80. 80 80 hisob savdo maslahat 2020 yil Cobalt so'ragan bratlar yanında bir like bosishdan chiqmasin. Xo'p, davom etamiz. Yaxshilik, assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? 20. 20 yil mexanika korobka. Probeg necha ship? 28. Hisob egamisiz? Ha. Yo'q, ya, bunday probegli mashinalar yuraman, noyob qo'yma. 28 ming probeg yurib turibdi. Polisi bor, metan, necha metan bormi? Metan bormi? Uchinchi поколение? Ha. Uchinchi поколение metan gazlar bor. Kraska necha? Kras eshigida kuzov shunchalik petnosi bor desam. One eshikda kraska bor. Boshqa lekin probeg yo'q. Tekshirib oladi. Bahosini aytinglar. 95 ga alishamiz. 95 2020 yilda 20. 20 yil hisob 28 ming probeg yurib turibdi. Qaranglar. Bunday mashinalar o'zi kamdan kam chiqadi-da. Ana, probegga javob bor 100%. Javob bor. Tekshirtinglar, aytaman, hamma vaqt aytaman, kraskasiz probegni tekshirtinglar, keyin notariusga pulni beringlar-da. Shunda hech kim muammo bo'lmaydi. 95 aytib tursang, plyus minus zazor bor. Sergacha 88 Yo'q, yo'q. 90. 90. Tamom, telefon nomer 94 94 230 37 37. 37 37 metani bor. Hamma ish tayyor. Olib mana shu 28 ming probeg yurib turibdi. Bu da toza mashina, uning yo'q. Generalni berasizmi? Yo'q, kelmadi. Yo'q. Odatda bo'ladi, оформляйsiz. Barter bormi? Yo'q, yo'q. Hisob. Tamom, yaxshi aka, savdo bersin. 28 ming probeg yurib turibdi. 2020 yil ishlab chiqarilgan mexanika korobka Nexia 3 mashinamiz. Yumshoq bolalar necha bor mashina? Xudo xolasa 90 million so'm savdolashib qo'ydik. Shundan xayr puli qaytib beraman dedi ag'am. Yaxshi sotildimi ya? Assalomu alaykum. Ha, bo'ladi yaxshi. Shundan bir yilni aytib beraylik, shura keldim, yilni aytib bering. 23 yil 58 ming probeg yurib turibdi. Zeus ekan avtomat korobka. Yaxshi, assalomu alaykum. Nechanchi yil ag'a? 2019. 19. 99 ming probeg yurib turibdi. 3-поколение metan gazi bor, chexol polis bor. Xo'p. 2019 yil ishlab chiqarilgan ekan, yurishingiz mumkin. Yumshoq bolalar bor. Ne gap so'z. Красиво bunda shep? Yo'q. Bahasi sizmi yashulli? Bahasini aytmangmi bahasini? 82. 82 ang. 19 yil. 99 ni yurib turibdi. Krasyasi pamyat tekshirib, kino tursa bunlar. Naqd bilan kelsa beramiz ishtir. 80. 80 ni o'zi ang. Necha o'rnatasiz bor? Maqbul ikkilamchi. Generalniy. Firma-ku. Aha. Oldin o'tiradi. Yetmadan turib berish necha bo'ladi? Ha? Yetmadan turib berish. Bir oy turib beramiz. Barterang bang. Ava. Telefon nomer 88 88 644 35 35. 35 35. Yaxshi savdo bersin. 2019 yil. Xo'p, davom etamiz. Почти olib turgan videolarimiz 30 minutdan oshib qoldi. Yaxshi, assalomu alaykum. Nechanchi yil aka? 2019 yil Mercedes deflektorlar qo'yilgan. 116 ming пробег yurib turibdi. 3 metan gazlari bor. Poliklari bor. Красиво mi shep? Avtomat коробка disk keladi ekan. O'ng taraf krelda bayang. Unda лишний удар pudar Yo'q, ular pullar yo'q. Tekshirib bo'ladi axir. Красиво пробег ini. Egasi axir. Necha so'm aka? 77. 77 2019 yil. Avtomat коробка disk keladi. Mexanik коробка mashinamiz. Плюс necha beramiz? 72. 74 bo'lsa. 74 ga ketdi. Telefon nomer 91 91 913 913 16 96. 16 96 variantingiz bormi? Kredit variant bor. Kredit. Yetmay turib berish. Gaplashamiz. Generalniy. Chiqadi. Telefon nomer 91 91 913 913 16 96. 16 96. Yaxshi брат, savdo bersin. Nexia 100 bo'lgan брат lar, yanglar xudo xohlasa 74 million so'm beraman dedi Sek. Barcha zo'r narx. Zeus rang Cobalt mashinamizni reklamatsiyasini boshlaymiz. Yaxshi, assalomu alaykum. O'tiring, o'tiring. Nechanchi yil aka? 23 noyabr. 23 noyabr midnight. Yo'q, midnight emas, midnight bormi? Yo'q, midnight emas. Ilzat qo'yamiz, desa ko'p qo'ysang. Ava, mexanika 130 da turibmiz. 16 ming yurgan. Metan Fabriklar- metan bormi? Yo'q. Benzinda ang. Ava, 16 ming yurib turibdi. Zeus rang. Diskcha bolon qo'ygan ekan. Xo'p. Krasen ship Hamma родной 100%. Egasi axir. Tekshirtirib bo'ladi xohlamak bor. Shundan narxini necha so'm aytasiz? 130 da turibmiz, 1-2 so'm. 130 naqd bilan kelsa. 123. 25. 25 ga so'radilar. Ha, 25 asta berasiz. Hisob. Telefon nomer 91 91 422 422 05 05. 05 05. Endi bozor savdolash baho yaxshi baribir. Necha variantingiz bor? Necha variantingiz bor? Generalniy. Variant generalniy ham bo'ladi, avvalo Barter. iloji bo'lsa, iloji yo'q, barter yo'q. Naqd. Naqd bilan yetmay turib berish necha bo'ladi? Gaplashamiz. Gaplashasiz. Telefon nomeri aytdingiz. Hisob yaxshi savdo bersin. Kolos qilmasin. 2023 yilda ishlab chiqarilgan Zeus rang mexanika коробка ekan mashinamiz. Bir like bosib qo'yinglar. Yurishlardan ikki qator tushirib chiqdik qo'ldan kelgancha. Hozir bu uydan bo'lsin, сразу YouTube'ga qo'yib beramiz. Bir like bosib ko'rishdan chiqmasin. Zo'r zo'r mashinalarni tushirdik. Egadan iloji bor esa Xorazm mashina bozori 10 may.